Qilguncha, Xudoyim qodir qilguncha ehsonni mayda kichigi bo'lmaydi. Ehson qilgan insonda mukofoti ehson bo'ladi. Kim o'z hissasini qo'shsa, Bonito! Hurmatli kishilar, hurmatli donator akalar. Подарка larimizni ayamaymiz. Juda katta summa kerak. 25 ming dollar. Eshitishim bo'yicha 25 ming dollar, to'g'rimi, aka? Eshitishim bo'yicha. Ha, shu. Akalar, opalar, musofirda yurgan tog'alar, butun donator akalar, butun ведущий opalar, butun TikTokda o'z hissasini qo'shib faoliyat yuritayotgan insonlar, boricha подарка ni uramiz, xalq kartaga tashlaymiz tindirmasdan. Tindirmasdan 25 ming dollargacha to'xtamaymiz. Shu kecha tonggacha bo'lsa ham to'xtamaymiz. Men boshladimmi, oxirigacha ketaman. Akajonim, ayting karta raqamlaringizni. Ketdik. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim.